Assalomu alaykum, akalar. Olov дробилка lar, jigarlar. Sinovdan o'tkazdik. Sotali makkani chiqardi mana. Sota makkasi bilan chiqardi. Mana chiroyli holatda qilib, zo'r qilib chiqarib berdi. Endi qaytarib bug'doyni chiqarib berdi mana. Bug'doyni chiqarib berdi. Ko'rib turganlaringdek. Ha, keyingisida mana somonni asli holati mana shunaqa edi. Mana shunaqa holatda edi. Endi Mayinlik qo'y holat. yeydigan darajada mayin holatda qilib chiqarib berdi. Bunisi bas. Buni Bunisi, tagida mana. Masalan, mana. Mana shu holatda qilib chiqarib berdi. Narxi ham hamyonbop, 2 million 100 ming so'mdan. Farg'ona viloyati Yozomon. Yozomon tumanidamiz, jigarlar. Ishlab chiqarish o'zlarida, olib sotishmaydi. Agar sizda Ho'zimay, magazin, shunga o'xshagan joylar bo'ladigan bo'lsa ham, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Qo'shib beriladigan narsalar to'rtta насадка bor mana. To'rtta насадка ni qo'shib berishadi. Charxi ikki xil. Gorizontal, vertikal deganidan kuydirilgan bo'ladi. 18 ta tishligidan. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.